Assalomu alaykum muhtaram qalam muxlislari. Kecha O'zbekistonlik bir nuroniy otaxon bilan suhbat uyushtirgandik. Kishi vatanda bo'layotgan ijobiy o'zgarishlar, o'zlarini dunyoda orttirgan tajribalari xususida ko'p narsalar to'g'risida qisqa gapirgandilar. Bugun aylanib yurib ko'plab o'zbekistonliklarni uchratdik. Mana hozir 2019-yilni 12-yanvari xuton namozidan tashqari eshitsak, Bobi Salom, ya'ni payg'ambarimizni hujralariga olib boradigan Bobi Salomni oldida bir akaxonimizni uchratdik. Bu kishi avval bizni intervyuga tortdilar. Biz o'zimizni tanishtirdik. Endi bizni navbatimiz bo'lganda, mana endi O'zbekistondan yaqindan kelibsizlar. Qanday taassurot, ya'ni o'ylar bilan, qanday bir fikrlar bilan keldingiz? Bu yerga kelib payg'ambarimizni tanishdi. Payg'ambarimizga salom bergan bo'lsangiz kerak. Namozlar o'qilyapti. Har bir namoz, ya'ni boshqa masjidlarga solishtirganda 1000 namozdan ortiq savob olinadi. Qanday taassurotlar va ya'ni nima tilaklaringiz? Behisob shukronalar bo'lsin, hamdu sanolar bo'lsin. Payg'ambarimizga yurt-yurt salovatlar bo'lsin. Amin. Shu yerlarga yetkazganiga Xudoga behisob shukronalar bo'lsin. Amin. Namozlar duosi ibodatlarimizni hayotda chiroyli umraga nasib qilsa ertaga umra hajiga. Ertaga umraga Makkaga yo'l olasiz. Yo'l olamiz. Siz o'zingiz O'zbekistondansiz. Toshkent shahridan. Ismingizni yana aytib o'tsangiz. Azamjon. Azamjon. Bu birinchi shunchalik rahmat, katta rahmat, shunchalik yengilliklar bilan uyushtirib, jo'natayotgan hojilarni mehmonxonada mana ko'rdingiz, chiroyli mehmonxonada yangi sharoitlar. Bu yil ishga qaraganda yosh cheklovi yo'q, yoshlar ham ketishi yo'q. Yil davomida kelib umrani ibodatlarni bajarib kelishlarga imkoniyatlar bo'ldiradi. Xarajatlari ham umrani xarajatlari ham biroz pasaygan deb eshitdik. Qancha xarajat? Dollar hisoblaganimizda qancha? Dollarda mana bu qaraganda 10 million 900 000 so'mda 10 million 900 000 so'm, ya'ni deyarli 11 million bo'lsa, ya'ni 1000 dollardan sal kamroq bo'ladi. 1000, ya'ni buni o'zbekistonliklar bizdan yaxshi bilsa kerak. Eng yaxshi qulay. Bu birinchi marta umraga kelishingiz. Yoshingiz nechida? Qaysi sohada ishlaysiz? Mashina remont qilasiz. Xo'p, bu yerda mana ko'chalarda biron bir mashina remont qiladigan joyga ko'zingiz tushdimi? Yo'q, hali endi olmanasi endi aylanib ko'ramiz. Ha, inshaalloh. Birinchi taassurotlaringiz qanday? Ya'ni bu yoqda qish edi, bu yoq yoz. Keldingiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yaqiniga kelib salom berdingiz. Qanday tuyg'ular, qanday tilaklar o'zingizga, oilangizga, o'zbekistonliklarga, yurtimizga, oilamizga hamma tilaklarni so'radik. Payg'ambarimizga ravzalarda namozlar o'qib, ravzada namoz o'qish baxtga ham sharaf bo'ldi. Sharaf bo'ldi. Alhamdulillah. Alloh taolo umrangizni, ya'ni ertaga umraga boshlaysiz, umrangizda amallarni ham oson qilsin va o'z dargohida qabul qilsin, ajrlaringizni buyuk qilib bersin va vatanimizga qaytib borganingizdan keyin hammaga butun, ya'ni ko'rgan jumladan bizga o'xshagan xayr tilakdagilardan salomlar yetkazasiz. Doim yurtimiz tinch omon bo'lsin. Sizlar ni kelishlaringizni ko'rib juda mamnunmiz. Sog' salomat. Rahmat. Rahmat. Sizga qabul bo'lsin. Xo'p, salomat bo'ling.